ota-onalarimizdan ko'pincha farzandlari ustidan shikoyat tushadi. Farzandimni hech tarbiyalay olmayapman, hech yo'linga sola olmayapman. Nima qilsam bo'ladi? Nima qilsam ham foydasi bo'lmayapti. O'qita olmayapman, qo'liga kitob oldira olmayapman. Hayotga qiziqishi yo'q. Maktabga borgisi kelmaydi, ingliz tilini o'rgangisi kelmaydi. Matematikaga repetitorga beray desam, unga ham borgisi kelmaydi deyishadi. Shu o'rinda bir narsani aytib o'tishim kerak. Farzandlar asosan 3 xil turga bo'linishadi. Birinchi turdagi farzand borki, ularni qo'lidan kitobni yulib ham ola olmaysiz. Qancha harakat qilmang foydasi yo'q. Siz ish berib uni chalg'itmoqchi bo'lsangiz ham ko'zingizga zarar bo'ladi farzandim. Ko'p kitob o'qiyormagin deb qo'lidan kitobni tortib olsangiz ham, ish buyursangiz ham, chalg'itmoqchi bo'lsangiz ham yugurib boradi, ishingizni qiladi. Ya'ni yugurib keladi, kitobini oladi va qo'liga kitobni olib o'qishda davom etadi. Shunday farzandi bor ota-onalarni peshonasi yarqiragan, peshonasida oyi bor. Ularga xush xabarlar bo'lsin. Ikkinchi turdagi farzandlar borki, ular eslatib tursangiz, aytib tursangiz o'qishadi, aytmasangiz, eslatmasangiz o'qimaydi. Ularni tinimsiz eslatishingiz kerak, tinimsiz aytishingiz kerak. Bolam kitobingni o'qi. Bolam ingliz tiliga bordingmi? Bolam uxlab qolmagin. Bugun repetitoring bor. Bugun matematikang bor. Bugun ingliz tiling bor. Ingliz tili ustozing o'tgan safar gapirgan. Ularni tinimsiz eslatib turishingiz kerak. Shundagina o'qishadi, bo'lmasa o'qishmaydi. Uchinchi turdagi farzandlar borki, ularni urasizmi, so'kasizmi, farqi yo'q. Qancha harakat qilmang, ular o'qishmaydi. Ana o'shanday ota-onalar asosan menga shikoyat qilishadi. Farzandim o'qita olmayapman, nima qilsam ham bo'lmayapti deyishadi. Va ikkinchi turdagi ota-onalar menga ko'proq shikoyat qilishadi. Farzandimni o'qitishim qiyin bo'lyapti. Zo'rma-zo'raki o'qityapman. Nima qilsamki farzandim o'zi bilib-bilib o'qisa deb shikoyat qilishadi. Shu o'rinda bir voqeani aytib o'tmoqchiman. Uzoq viloyatdan bir onaxon qizini Toshkentga, poytaxtga o'qishga kirgizadi. Qizi xushxabarni onasiga aytib boradi, o'qishga kirdim, kontraktimni to'lang. Onaxon uyidagi oq-qora televizori bo'ladimi? Sigiri qo'yi bo'ladimi? Hammasini sotib farzandini kontraktlarini to'laydi. Ustini butlab haqiqiy talabalar kiyadigan kiyimlarni olib beradi. Kitoblari uchun, yeyish ichishi uchun, yo'l xarajatlari uchun hamma pullarni hozirlab farzandini 4 yil tarbiyalaydi. Qiz farzand. 4 yil universitet bitgandan keyin onaxon qizidan so'raydi. Qachon diplom himoyang? Men boraman. Qizi har xil narsalarni bahona qilib, onaxonni Toshkentga kelishdan qaytaradi. Bir yil ham yana o'tib ketadiki, 5 yil umumiy hisobda o'tyapti, lekin onaxonga hali hanuz xush xabar. Universitetni bitirganlik diplomi yetib kelmaydi. Shunda onaxon men shikoyat qilib boraman, universitetinga, rektoringa, hammalarga shikoyat qilaman deb keladi. Toshkentga kelib, men qizimni diplomini nega bermayapsizlar desa, universitetdagilar sizni qizingiz biz o'qitmaganmiz. Sizni qizingiz bizni universitetga kirmagan deb aytishadi. Shu joyda onaxon hushidan ketib yiqiladi. Alloh sizni g'aflatda qoldirmabdi-ku. Alloh sizni shu onaxonni holatiga solmabdi-ku. Sizga bir xush xabarim bor. Farzandingizni shu kichkina holatchalaridan xabardor qilib turibdimi? Alloh sizni g'aflatda qoldirmabdi-mi? Demak, Alloh sizni yaxshi ko'radi. Alloh sizni ortangizda turibdi. U o'zi madad beradi. U farzandingizni holatlaridan hozir xabardor qilyapti. Ertaga 5 yil, 10 yil o'tgandan keyin emas. Lekin hattoki shu holatda ham, mabodo ana shu onaxonning holatiga tushgan holatda ham hech qachon umidni so'ndirmaslik kerak. Farzandni haqqiga duodan to'xtamaslik kerak. Farzandni kelajagiga chiroyli umidlar qilishdan to'xtamaslik kerak. Agarki Alloh saqlasin, sizni farzandingiz mana shu holatga keltirganda ham hech qachon umidingizni so'ndirmang. Chunki siz yolg'iz emassiz.
farzandni o'qitishda qiyinchilikka uchrayotgan siz yolg'iz emassiz. Siz birinchi navbatda farzandingizni tergayverasiz, harakat qilaverasiz, har xil yo'llar bilan qiziqtiraverasiz. Xohlang yeb-ichar bilan qiziqtiring, xohlang kiyinish bilan qiziqtiring, xohlang porloq kelajak bilan qiziqtiring. Xohlang o'qiganlar, ilm olganlar yaxshi kelajakda zo'r yashashadi, ularning hayotlari zo'r bo'ladi deb har xil motivatsiyalar berib qiziqtiring, lekin to'xtamang. Tarbiyalashdan to'xtamang, duo qilishdan to'xtamang, farzandingizni qiziqtirishdan to'xtamang. Hattoki onaxonning ahvoliga tushgan holatingizda ham umidingizni so'ndirmang. Alloh taolo emasmi eng chuqurga tushgan bandalarni yuqoriga ko'tarib, ularni aziz qiladigan. Alloh xohlasa qalbini bir soniyada ochib qo'yadi. Alloh xohlasa farzandingizni ne zafarlar quchdiradi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Farzand tarbiyasi shunday narsa. Taslim bo'lmaysiz, tan bermaysiz, harakat qilaverasiz, hech qachon voz kechmaysiz. Harakat va yana harakat. Mana shunday aziz joyda payg'ambarimiz, sayyidimiz, rasulimiz sallallohu alayhi va sallamni ravzalari joylashgan joyda Masjid an-Nabaviyni hovlisida turib payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni muqaddas oyoqlari tekkan joylarda o'tirib barcha millatimiz farzandlari haqqiga duo qilamiz. Iloho farzandlarimiz ana shu birinchi turdagi farzandlarga o'xshasin. Qo'lidan kitobni sug'urib ham, uzib ham ola olmaydigan farzandlarga o'xshasin. Farzandlarimizni Alloh qalbini ochsin. Fikrini teran, tilini birro, qalamini o'tkir qilsin. Farzandlarimiz ilm sohalarini cho'qqilariga zafarlar quchib erishsin. Va davlatimiz, yurtimiz ravnaqi uchun, shariat xizmati uchun zabardast xizmatlarda shay bo'ladigan bandalardan bo'lishni Alloh taolo nasib qilsin.